Philodendron birkin. Barginning oqish chizig'i hisobiga yorug'likka juda muhtoj. Ertalabki quyosh nuri va juda yorug' joy kerak. Quyosh nuri tanasi bilan tushishi uni zich, sog'lom va barg rangini tiniqligini ta'minlaydi. Yarim soya salqinda qolib ketmasin. Qish kunlari tikka quyosh tushadigan deraza tokchasi ayni muddao bo'ladi. Birkinga suvni me'yorda berish tavsiya etiladi. Ya'ni ustki qismi to'liq qurigach, iliq suv bilan sug'oriladi. Uyqu davrida yoki xona salqin bo'lsa, chanqatib sug'orish zarur. Sprey esa mumkin. Bahor, yoz, kuz oylarida azotli kimyoviy ozuqa va organikani 10-14 kunda bir berish kerak. Barg kasalliklariga biroz moyilligi borligi uchun oyda bir marta Vertimek va T34 bilan sprey qilib turilsa, faqat yaxshilikka xizmat qiladi. 3 oyda bir esa fungitsiddan foydalanish kerak. Oyda bir marta esa temir moddasi, ya'ni xilat jelyeza berib turilsa, xloroz bargining ko'rimsiz bo'lishi kabi noxush holatlarning oldi olingan bo'ladi. Tuprog'i torf, biogumus, perlit, qum, apilka yoki sholi po'slog'i. Xonadoningizda hamisha gullar ifori taralib tursin. Hurmat bilan Nonoshka kanalining admin